alloh taolo o'z hadisi quddusisida shunday deydi tiling bilan diling bir bo'lsin ey odam farzandi tavbasi nuqsonli orzu havasi uzun kishilar jumlasidan bo'lma oxiratni amalsiz umid qiladiganlardan bo'lma obidlarning gapini gapirib munofiqlarning amalini qiluvchilardan bo'lma agar bersa qanoat etmaydigan bermasa sabr qilmaydiganlardan bo'lma yaxshilikka buyurib o'zi uni qilmaydigan yomonlikdan qaytarib o'zi undan qaytmaydiganlar jumlasidan bo'lma solihlarni yaxshi ko'rib o'zi solih bo'lmaydigan munofiqlarni yomon ko'rib o'zi munofiq bo'ladiganlar jumlasidan bo'lma bajara olmaydigan narsasini gapiruvchi buyurilmagan narsani bajaruvchi vafodorlikni talab etib o'zi vafo qilolmaydigan kishilar jumlasidan bo'lma ey odam farzandi biror yangi kun yo'qki yer senga o'zining tilida ey bani odam ustimda yurasan keyin qo'ynimda g'amga ko'milasan ustimda nafsing tusaganini yeysan qo'ynimda qurtlarga yem bo'lasan demasa biror kun yo'qki yer senga o'z tilida ey bani odam men qo'rqinch uyiman sen so'roq qilinadigan uyman kimsasiz uyman zulmat uyiman ilonlaru chayonlar uyiman bas meni harob qilavermasdan obod etmaysanmi demasa